Ey, janob kelyapti. Ha, ishyoqmas житель lar, qalaysanlar, nima qilib o'tiribsanlar? Ey, qaysingni oyog'ing sasyapti? Ha, haligi yuvib yursang bo'lmaydimi, beparasat? Ha, kechiring, bu marta yuvaman, mayli. Va oltiningni ol, sur bu yoqdan. E, qolib ketdi, voy. Ha, berib qo'ydim, bo'ldi. Berib qo'yaman, janob mer, xavotircha qilmang. Ha, o'zingnikini avval. Ha, bo'ldi. Rahmat от души. Mana seniki. Rahmat, janob mer, boringizga shukur. Bir duo qilib qo'yaymi sizni? Ha, duo qilchi. Bola chaqangiz ko'p bo'lsin. Mayli, rahmat. Короче, voy, politsiyachi, men qara, senikini keyinroq beramiz. Короче, jo'xa, qishloqlarni ba'zilari, короче, oltinni olib kelmagan. Ya'ni oltinni olishga kelmagan to'g'riroq. O'shalarni sen berib chiqishing kerak. Nimaga men berib chiqishim kerak? Boshqa kishi bersin. O'zingiz uyma-uy tarqatsangiz bo'lmaydimi? Xalq bilan bo'l, xalq ichinda bo'l deganday. Ana, bilasan, davlat ishi deganday ishlarim ko'p. Mana shu tarqatib chiq o'zing bitta-bitta. Ha, bo'ldi, farqi yo'q, tarqatish bo'lsa tarqataveramiz. Qarada, faqat o'zing o'zlashtirib olma. O'zlashtirib olsam nima desangiz deng, janob mer, xohlasangiz qamab qo'ying. Bo'pti, men senga ishondim. Ha, mayli, rahmat, ishonchingizni oqlashga harakat qilaman. Mana shu yerda cho'tam kelmaganmi deymanda, bitta-bitta tarqataveraylik qani. Ja agar zo'rroq житель bo'lsa, ya'ni ko'proq davlatga, ya'ni qishlog'imizga foyda keltiradigan житель bo'lsa, ikkita-ikkita, ba'zilariga undan ham ko'p tarqatishim mumkin. Endi misol temirchilar bo'lishi mumkin, yana ha, temirchilarga yana kim bo'lishi mumkin? Fermerlar bor, har xil ishdagilar borda. O'shalar qiladigan ishiga qarab tarqataveraman asta-asta. Ta bo'ldi, buni yopamiz. Ну, а так bitta-bitta tarqatib chiqay boshiga, keyin esa qolganlarini ko'proq tarqatib chiqsam ham bo'laveradi. Voy, житель lar, qalaysanlar, tinchmisanlar? Ha, bo'ladi, rahmat, o'zing qalaysan? Ha, sanlar uchta ekansizlar, uchta tarqatish kerak sanlarga. Так, mana bitta, так, ikkita, uchta, mana. Bo'ldi, всё, oltinlaringni ollaring. E, rahmat, доставка ham bormi? Ha, bor, tashkillashtirdik. Ha, rahmat от души. Ha, mayli. Так, ana endi bu житель ni uyiga ham kiramiz. Akalar, короче, kanalga obuna bo'lib tashlanglar. Voy, житель, senda sandiq yo'qmi? Yo'q, men kapangademan. Nima bo'ldi? Mana oltinga o'zing tiklab ol. E, rahmat, boringga shukur, jo'g'a. Ha, arzimaydi. Короче, akalar, nima demoqchi edim? Ha, kanalga obuna bo'lib qo'yaveringlar. 30 ming tezroq obunachi bo'lsak, xotinim bilan videolar qo'yishni boshlayman. Sizlarga bu xotinim bilan qo'yilgan videolar qiziq-ku, to'g'rimi yo qiziq emasmi? Qiziq bo'lsa kommentariyaga "Jo'xa qiziq" deb yozib qoldiringlar, lekin buni ma'nosi bilmayman nima bo'lib ketadi. Короче, akalar, hozir oltinlar tarqatyapman. Nima uchun bu oltinlar tarqatyapsan, Jo'xa deb savol berishinglar mumkin. Nimaga savol berasizlar o'zi sizlar? Hayronman, juda ham ko'p savol beraverasizlar. Unga ikkita tarqatamiz, chunki boyda bu. Boyga ko'proq berish kerak. Так. Житель lar temir yig'ib keladi yoki poliz ekinlarni yig'ishtiradi, olib janob merga topshiradi. O'shaning uchun janob mer oxiri житель larga oylik sifatida изумруд berardi. Bu gal nimagadir oltin berilyapti. Sababi menimcha katta ehtimollaringlar изумруд tugab qo'ygan bo'lsa kerak. U boyagi житель uyiga o'xshar ekan mana u ham. Bunga menimcha ikkita qo'yib ketsam, menimcha to'g'ri bo'lsa kerak. А так mana ularni shuni yo'yib yuborsam, ну bitta tashlab ketaylik. Nima farqi bor? Ikkita boy bo'lsa o'zigada. Bankka qo'yib ketaymikan, bir ikkita ko'payib turadi. Sizlarga bermaymi oltin? O'zing bilasan, beraver bizga ham, biz ham oylik olaylik. Ha, oling, oling. Siz endi Sherali bank asoschisiz-ku. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Ha, janob, mana sizga 3 ta oltin. Nimaga menga 3 ta? Endi siz zo'rsiz-da. Ha, zo'rligini aytib qo'yish kerak endi, chunki bankda ishlaydi, bankda hamma pulni boshqaradi. Kredit olmoqchi bo'lib borsam, lekin kredit beradi. Lekin men kredit olmayman, chunki sizlarga ham maslahat bermayman. Вообще yomon narsa kreditga yaqinlashmanglar, akalar. Kredit olsanglar keyin uyqunglarda halovat bo'lmaydi, kechasi uxlay olmaysizlar. Kunduzi ham uxlay olmaysizlar. Kunduz qanday uxlaysizlar? Yorug'da uxlab bo'lmaydi. Endi kechasi kelib eshiginglarni taqillatadi, qarz to'laylar. O'zimda oltinimni ham qoldirib ketay birato'la. Men pechkada qoldiraman, chunki agar pechkaga qo'ymay sandiqqa solib qo'ysam, житель lar kelib turib sandiqni ochib olib ketadi. Pechkani ichini ochishga qo'rqadi. Olov bo'lishi mumkin deb o'ylaydi yoki nimadir pishayotgan bo'lsa qo'lim tekkizsam kuyadi deb o'ylashi mumkin. O'shaning uchun pechkaga solib qo'yaman. Короче, hozir birinchi o'rinda emas, bilmayman, bir 8-mi 9-o'rinda keyingi житель larni ham tarqatish kerak. А так menimcha o'zi tarqaladigan hammasini tarqatib bo'ldim. Men janob merga olib borib topshirayin oltinlarni ortiqchasini. Janob mer, tarqatib bo'l, voy, nima dedim? Tarqatib bo'ldim. Bo'ldi, tarqatgan bo'lsang borib ishlaringni ko'r. Aha, mayli. Avval oltinlarni qoldirib ketish kerak degan narsa unutdingizmi? Endi o'zingdan bilib qoldirasanmi deb men senga aytmayapman-da. Ha, bo'ldi, qoldirdim. Bo'pti, sog' bo'l, omon bo'l, baxtli bo'l, sog' bo'l, val bo'l, gal bo'l, futbol, tennis. Yana suzish, xokkey degandek. Ha, bo'pti janob mer. Yugurish, sakrash, uloqtirish, ko'p kurash, kam kurash. Короче, ana shunaqa sport turlarini sanab tayyorladi janob mer. Bilmayman nimaga bunaqa qildi. Menimcha katta ehtimollar bilan meni sportsmen qilmoqchi. Житель lar, nima gap, oltinlaringni oldinglarmi? Ha, oldik, oldik. Rahmat от души. Shu hammang shu от души ni o'rganib oldingda, o'zingcha toshkentliksanlar a? Voy, menga qara, jo'xa. Ha, nima deysan? Nima bunaqa asabiysan? Ha, meni oltinimni nimaga bermading? Ha, berdimu? Hamma oltinlar tarqatdimu? Bu yoqqa yur, hozir janob merni oldiga boraylik, ko'rasan mendan. Tushunmadim. Qanaqa sen oltiningni berdimu? Yo'q, bermagansan dedimmi, bermagansan. Janob mer, voy janob mer. Ha, nima deysan? Assalomu alaykum. Xullas, jo'xa meni oltinimni bermadi. Nima, jo'xa bermadingmi? Ha, bermadi rostdan ham. Janob mer, berdim, hammanikini tarqatib chiqdimu? Bilmayman, menikini bermadi, iltimos, janob mer, menikini beringlar. Ha, sabr qilib tur, beramiz, mayli, mayli. Короче, так, jo'xa, tez buni oltin top ber. Qayoqdan? Men olganim yo'q. Sen bilasan, agar olgan bo'lsang ko'rasan mendan, sen o'g'irlagansan, damma. Bor, top ber, jo'xa, yig'latma buni, asabi chatoq, bilasan-ku, bir nima qilib qo'yishi mumkin. Ha, bo'pti, bo'pti. Qayerga ketdi ekan buni oltini? Menimcha shu oltinni beruvdim rostdan ham. Hammanikini uyiga tarqatib chiqdim-u. Bitta ikkita qolib ketdi, ular ishlamaydigan житель lardan. Mana u житель ni uyida shekilli. Voy житель, житель qani? Ha, mayli. Житель qayoqqadir ketibdi. Tushunmadim. Oyna ochiqmi? A, demak kimdir oynadan kirib o'g'irlab ketgan oltinini. Menga to'nkab yotibdi. Oltinimni sen o'g'irlagansan, sen o'g'irsan deb. Hozir mana izlar qayoqqa olib borayapti? Так, hozir aniqlashtiramiz. Muammo, problema yo'q. O, rostdan ham qaranglar, oynadan chiqqan, teshikdan sakrab chiqqanda, ya'ni birinchi kirib olganda, keyin oynadan chiqib qayoqqa ketganini bilmadim. Mana shu брат dan so'rab ko'ray. Assalomu alaykum, брат. Va alaykum assalom. Qalaysan, jo'xa? Rahmat, o'ziz qalaysiz? Bo'ladi, tinch. Siz mabodo anavi житель qo'shningizni oltinni olmadingizmi? Ha, yo'q, men nima qilaman birovni oltinni, o'zimni pulim ko'p-ku. Unda o'g'rini ko'rmadingizmi? Ha, yo'q, qayoqdan ko'raman? Ha, tushunarli bo'pti, rahmat. Arzimaydi, bo'pti. Aha, mayli, так. Do'konchidan bitta so'raylik, chunki do'kon kelgan bo'lishi ham mumkin-da. Ha, брат, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap, jo'xa? Sizni do'koningizga kimdir kelib oltinga narsa olmadimi? Ha, yo'q, olgani yo'q. Ha, mayli, mana u tortingizni oldim, kartangizga pul tashlab qo'ydim. Ha, mayli, mayli. Kimnidir tug'ilgan kunimi? Ha, yo'q, просто так. Короче, bu xotinim kelganda xotinimni kutib olish uchun kerak bo'ladi desam, ha, yo'q, o'zim yeyman, akalar, ertalabi choy bilan чётко ketadi, lekin boru. Так, endi ishdan bir amallab kirib yuborsam, eshik nimaga yopilmayapti? Ana endi yopildi. Так, buni muzlatgichni nimaga muzxonasiga qo'yishga harakat qilyapman? Ha, mayli, balki gaz plitaga qo'yib ko'rarman, ha. Ha, gaz plita ham qabul qilmadi. Конечно, qabul qilmaydi. Gaz plitaga solib qo'ysam erib ketadi-ku. Так, hozir nima qilishni o'ylash kerak, boru. Xo'p, buni пока что shu yerda qoldirib ketayin. Nimaga shu yerda qoldirdim, hayronman. Mayli, turib tursin пока что. Akalar, короче, endi ana oltinni topish kerak. Qayerdan topaman bilmadim. Menimcha u oltinni o'zi oyoq chiqazib qochib ketganmi? To'xtanglar, men bitta kamera заказ qilib turib, mana yerga kamera o'rnatib tashay. Брат, sizda kamera yo'qmi? Bor edi, o'zimga deb olib kelib qo'ygandim. Mayli, ola qol. Ha, qani? O, yashikda turibdi. Ha, bo'pti, rahmat, брат. От души, lekin borib fanatizman desam, ha. Ha, qayerdan fanatimsan? Men bloger emas-ku. Ha, to'g'ri aytasiz. To'ppa to'g'ri, lekin boru. Endi buni qayerlarga o'rnatishni o'ylab ko'rish kerak. Albatta, mana u uyni yon atrofiga o'rnatish kerak, ya'ni mana o'g'irlik bo'lgan uyda. Chunki ko'rishim kerakda, qayerda yuribdi o'g'ri, qayerdan kelyapti, qayoqqa ketyapti, kim o'zi degan savollarga javob topish kerak. Так, bu yoqqa ham bitta o'rnatamiz. Manakay, такой. Yana nechta o'rnataman ekan, bilmadim. Ham mayli, o'rnatib chiqaveray bir chekkasidan. Xo'p, qayerda? Mana bu yerda ham o'rnatsam bo'lsa kerak. Ha, bo'ldi. Bu yerda bo'lmaydi. Решётка ni ustiga qayerdan ko'rgansizlar o'rnatilganini? Так, mana bu uy o'sha tomonga qarab turadimi? Ha, lekin nimaga mana bu yerda o'rnatib turib, nariyoqqa ham o'rnatyapman? Ikkita joyda o'rnatgani baribir bitta joyda ko'rsatadi-ku. Ha, mayli, hech narsa qilmaydi. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi, o'g'rini tezroq topishga yordam beradi, lekin buni qaysi birini kuzataman? Ha, mayli, hech narsa qilmaydi, topamiz, problema emas. Так, mana shu kofeni oldiga bitta o'rnatib qo'yayin, lekin kofeni oldiga nima kerak? Chunki qalaysan, tinchmi? Ha, bo'la, o'zing zo'rmi? Ha, bo'ladi, bo'ladi, normal. Qayoqqa o'rnatsam ekan? Mana shu tomonga bitta o'rnatay. Ha, bu tomondan lekin o'g'rini kuzatish biroz problema bo'lishi mumkin, chunki mana bu yo'lda o'zi uylar turibdi. Так, mana bu yoqlarga ham o'rnatsammikin, o'g'ri shu yerdan o'tsa kerak a? O'g'rini shu yerdan o'tishini bilyapman, qaranglar, xuddiki oldindan bilib qo'ygandek hamma narsani. Yo'q, men hech qayerdan bilmayman akalar. Endi o'g'ri bilmayman, balki shuni o'tib qolarmi deb taxmin tavakkal o'rnatib chiqyapman. Bitta joyda nimagadir ikkita uchta kameralar deb o'rnatib tashlayapman. Deb bu yoqqa ham kerak. O'zi faqat mana shu ko'chadan o'tsa kerak o'g'ri ham. Chunki mana shu ko'chani kamera bilan to'ldirib tashladim. O'g'ri ham qaraydi, "O, mana shu yerda kamera ko'p ekan, kamera ko'p joydan o'tish kerak" deb o'ylaydi. Bilmadim endi o'g'ri ham shunaqa o'g'ri bo'lsa kerakda. O'g'ri o'zini tutib berishga harakat qiladi. Akalar, ko'ryapsizlarmi? Bizda o'g'rilar вообще aqlli o'g'rilar. Так, ana endi o'tirib turib kamerani kuzatish kerak. O'tirib tursam charchab qolaman. U yerda tort qo'yib ketgan, что-то kimdir yeb ketibdimi deyman a. Ha, житель lar ishi bo'lsa kerak. Ana endi kamerani kuzatamiz. Bu kameramiz nimagadir qaltirayapti, что-то sovuq qatganmi deymanda. Bo'pti, mana bu yerda iz turgan. Mana житель что-то o'g'irlik qilami deyman. Ikkinchi derazasini bor sindirsa, oh, nimaga buni ustiga o'tirib olyapman? Ha, mana ana endi o'tirib oldim mazza qilib. Keyingi kameraga o'tamiz. Так, hozircha hech narsa yo'q. Hech kim tushunmadim. Bu kim bo'ldi? Iz qoldirib ketyaptimi o'zidan? Derazadan chiqib keldi shekilli. Kuzataylik qani qayoqqa ketarkin. U mana kameralarda ko'rinar ekan как раз. Qani u ana kelyapti. Да, qayoqqa ketyapti ekan? Shoshilib ketyapti. Что-то manimcha u hojatxonaga boryaptimi? Shoshilib ketayotganini sezyapman-da. U kelyapti, kelyapti, kelyapti. U o'tib ketdi. U meni sezmaydi. Men kameradan kuzatyapman chunki hozir borib menimcha uyi mana shu bo'lsa kerak. Hozir uyiga bordi, uyiga borib nima qilmoqchi bo'lyapti? Так, uyiga bitta kamera qo'yib kelmabman. O'g'rini u ekanligini bilmadimda. Bilganimda o'shani uyiga bitta kamera qo'yib kelardim boru. Так, ana endi borib kuzatamiz. Qani nima qilarkin? Tez uni qo'ldan oltinni olib turib egasiga borib topshirmasam, dabdala borib bo'lmasa janob mer menga gapiradi anchagina. Sen o'g'irlagansan, sen yo'q qilgansan deb. Так, hozir asta kiramiz. Qani boyagi житель qayoqqa ketdi? Tushunmadim. Ha, mayli, qayoqqadir ketgandir. Bu yerda unitaz, bu yerda qanaqadir g'alati blok. Menimcha bu ha, toshni toppa ko'rdinglar, fake blok. Iltimos, menga tegma. Sen hali yaramas olma, qanaqa olmas? Oltinlarni shu yoqqa olib kelib yashirayotganmiding? Iltimos, janob merga aytma, meni o'ldirib qo'yadi. Seni o'ldirsin-da, конечно. O'ldirmaydi. Seni qamaymiz, короче. Mayli, iltimos, qamama. Nimani ovozi? Ha, uyimni ichida pashsha o'ldiradiganim bor, zo'rmi? Sen jinoyat qilib o'tirganing, nima yana o'zingni qanisan? Ha, meni orqangda edim. Ha, mayli, mayli. Bo'pti, borib egasiga topshiring, ko'ramiz. Senga qanaqadir jazo berishimiz kerak baribir. Sen meni boshimga chiqdingmi? Sen meni boshimga chiqdingmi? Men seni borib militsiyaga beraman, короче. Tushundingmi? Men seni militsiyaga beraman.